Kun kelib ortingizga solibsiz nazar, yashab o'tgan o'tmishingiz yodga solasiz. Qanchadan qancha azob, uqubat va baxtli kunlaringiz esga olasiz. Vaqt kelib ortingizga solib siz nazar, sizga yaqin chehralarni topa olmaysiz. Bag'ringizda bo'lgan damlarni qo'msab, ko'zingizda yosh ila yodga olasiz. Kun kelib ortingizga solib siz nazar, achchiq haqiqatni tan olasiz. Sizning mehringizga aslo arzimas insonlarga umringizni baxsh etgansiz. Vaqt kelib ortingizga solib siz nazar, shu kunlarga yetkazganiga shukur qilasiz. Umringiz siz xohlaganday emas, aksincha Alloh iroda qilganiga xursand bo'lasiz.